Yong'inlar yoki boshqa turdagi ko'ngilsiz holatlarning oldini olishda eng samarali usul bu profilaktikadir. Shu bois joylarda aholi bilan uchrashuvlar, o'quv taktik mashg'ulotlar va targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Jangovar tayyorgarlik bo'yicha Namangan shahrida joylashgan qurilishi tugallanmagan ko'p qavatli uyda tashkil etilgan taktik mashg'ulotda viloyat va hududiy bo'linmalarining hamkorlikdagi harakatlari sinovdan o'tkazildi. Mashg'ulotda shartli ravishda yong'in yuzaga kelganligi haqida xabar berildi. Bo'linmalar belgilangan vaqtda yetib kelib, shartli ravishdagi yong'in o'chirildi. O'quv mashqida favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimlari hamkor tashkilotlari hammasi ishtirok etyapti va undan tashqari shahar hokimligi, tuman hokimligining qo'shimcha suv zaxiralari ham shu jarayonga olib kelingan. Taktik o'quv mashqlari o'tkazish jarayonida fuqarolarimiz faqat ogohlikka chaqirish va yong'inlardan shu evakuatsiya ishlarida hech hayajonlanmasdan o'zlarini harakat qilishlarini ta'minlanadi. Yong'in qutqaruv jarayonlarida harakatlari va chaqqonligi, sergakligi va harakatlari o'tkaziladi va jismoniy tayyorgarlik sinovi tariqasida ham o'tkazish ko'zda tutilgan. Jarayonlarda aniq harakatlar qilish xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarliklari qay darajada ekanligiga ko'p jihatdan bog'liq. Shu bois ham Namangan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida xodimlarning kasbiy tayyorgarliklariga katta e'tibor qaratilmoqda. Mazkur tadbirda shartli yong'inni bartaraf etish jarayonida soha xodimlari oldiga epchillik, vaziyatni to'g'ri baholab, tezkor xulosa chiqarish hamda talofatlarning imkon qadar kam bo'lishiga e'tibor qaratish vazifasi qo'yildi. Amaliy tadbir so'ngida yutuqlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib, tegishli tavsiyalar ishlab chiqildi. Sirdaryo viloyatida mutasaddi tashkilotlarni jalb etgan holda yo'riqnoma o'tkazilib, har bir korxona tashkilot vakillariga aniq vazifalar yuklatildi. Shundan so'ng aholining yong'in xavfsizligi qoidalariga nechog'li amal qilayotganliklarini o'rganish maqsadida mahallalarga borildi. Uy-muy yurish davomida aholi yashash xonadonlarida bir qator kamchiliklar aniqlanib, ishchi guruh tomonidan ushbu muammolar joyida bartaraf etildi. Fuqarolarga mavsum davomida ehtiyotkor bo'lish, farzandlarini qarovsiz qoldirmaslik, nosoz qo'lbola elektr va gaz moslamalarini ishlatish mumkin emasligi tushuntirildi. Tunda insonlar qoladigan maskanlar, aholi ko'p to'planadigan joylar, qurilish obyektlarining xavfsizlik holati ham nazoratdan o'tkazildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar barcha hududlarda davom etyapti.